bu ayollar biron bayramga ketmayapti. Qo'lda tutganlar ham hech qanday diniy avliyo emas, balki prezident Rahmon surati. Yakshanba kuni Tojikistonda prezident saylovi o'tdi. Ayollar ovoz berishga kelishgan. Qo'llardagi rasmlarga qarab, ular kimga ovoz berishlarini taxmin qilish qiyin emas. Mamlakat Imomali Rahmonni 5-chi muddatga sayladi. Janob Rahmon ham poytaxt Dushanbedagi saylov maskanida ovoz berdi va barchaga omad tiladi. Natijalarga ko'ra, u 90% dan ko'p ovoz olgan. Tojikistonlik saylovchilar bu borada qanday fikrdalar va davlat rahbaridan nima kutishadi? Потому что он же политик такой уровня, да, который у него опыт, огромный опыт президентства. Ну, в целом я за стабильность, и поэтому я проголосовала за Рахмона, потому что он показал, что он может поддерживать порядок даже из хаоса. Хотелось бы, чтобы заводы, как раньше, работали, люди были задействованы в трудовой процесс. Естественно, все этого хотят, но это все постепенно, все, придем к этому. Не все сразу. Посмотрите, ближайшие республики, что творится. Мир, благополучие для меня – это основное. Tojikiston shaxs va so'z erkinligi qattiq cheklangan, yakka hokim boshqaruv hukmron mamlakatlardan biri. Prezident Rahmon o'zini millat peshvosi deb e'lon qilgan. O'g'li Rustam Imomali esa Dushanbe shahar meri va parlament spikeri sanaladi. Qonun bo'yicha prezident o'z vazifasini bajara olmay qolsa, spikeri, ya'ni uning o'g'li vakolatini o'z qo'liga oladi. Bu safargi saylovda nomi ko'rsatilgan hech bir nomzod amalda muxolif emas. Nisbatan muxolifat deb ko'rilgan siyosiy partiya saylovni boykot qildi. Fuqarolar urushdan so'ng qudrat bo'lashilgan muxolifatdagi Islom uyg'onish partiyasi esa faoliyati taqiqlangan. Imomali Rahmon bu saylovda oladigan yangi 7 yillik muhlati bilan Qozog'iston sobiq prezidenti Nursulton Nazarboyev qo'ygan rekordni yangilashi mumkin. Hatto bu muhlati tugamasdan turib ham janob Rahmon sobiq Sovet Ittifoqi hududida eng uzoq muddat prezidentlik amalda qolgan rahbar bo'la oladi.